mana Toshkentda o'zgarishdagi zapravka. O'chirdi vaqti uzoq. 4 yanvardan boshlab O'zbekistonda avtomobillarga gaz quyish shoxobchalarining soat 15 dan so'ng ishlashiga taqiq qo'yildi. Buning ortidan hatto poytaxt Toshkentdagi metan zapravkalarida ham uzun navbatlar paydo bo'lgan. Energetika vazirligi mazkur cheklov havoning keskin sovib ketishi ortidan tabiiy gaz iste'molining oshganligi va issiqlik elektr stansiyalariga gaz yetkazib berish zaruriyati ortidan o'rnatilayotganini bildirgan. Bu bilan zapravkalarga kunduzgi soat 3 dan tonggi soat 5 qadar gaz yetkazib berish to'xtatib qo'yilgan. Rasmiy xabarlarda zapravkalar faoliyatining cheklanishi bilan magistral gaz quvurlaridagi bosimning barqarorlashishiga erishish ko'zlanayotgani aytiladi. Energetika vazirligining BBC'ga ma'lum qilishicha, cheklov butun respublika bo'ylab joriy etilmoqda va havo harorati ko'tarilguncha amalda bo'ladi. Turli hududlardan BBC bilan suhbatlashgan haydovchilar yangi tartib o'rnatilishi ortidan shundoq ham navbatlar uzun bo'lgan gaz zapravkalariga kirish deyarli imkonsiz bo'lib qolgani, hatto ayrim joylarda 5 yanvar tongidan zapravkalar umuman ochilmagani haqida aytmoqdalar. Namangan viloyatining turli tumanlaridan BBC'ga kelgan ushbu videolarda gaz quyish shoxobchalariga kirmoqchi bo'lgan yuzlab mashinalarni ko'rish mumkin. Bu haydovchilar zapravkalarning tushdan so'ng yopilishi to'g'risidagi xabar kuchli xavotir uyg'otganidan hamma bor ishini tashlab, mashinasiga yoqilg'i to'ldirib olish harakatiga tushib qolganini aytadilar. Farg'onadan BBC bilan gaplashgan bir haydovchining so'zlariga ko'ra esa, viloyatning ayrim tumanlarida 5 yanvar kuni davomida zapravkalar hatto ishlamagan ham. Shundan boshlangan o'chirt. Vabshe baro. Umuman chegarasi yo'q-da. Mingtadan ortiq mashina bor. Yaganimizga 2-3 soat bo'ldi. O'chirib ketdi. Bam sekin jinnixona bo'lib ketyapti, boshlarida moshlari tiqib olgan. O'chirib ketdi mana. Biroq namanganlik bir haydovchi BBC'ga 4 yanvardan kuchga kirgan cheklov choralari Namangan shahridagi ayrim zapravkalar faoliyatiga ta'sir qilmagan. Ular 6 yanvar kuni ham so'nggi 1 oydan ko'proq vaqt davomida odatiy tus olgan holda soat 5 qadar ishlagani haqida gapirdi. BBC'ning toshkentlik o'quvchisi esa Sergeli tumanida joylashgan metan zapravkasidagi 6 yanvar kungi holatni tasvirlay turib, poytaxtda ham gaz quyishga soatlab navbat kutish boshlanganini ma'lum qildi. Mana Toshkentda o'zgarishdagi zapravka. O'chirdi vaqti uzoq. Soatdan turimiz mana o'chirdi. Hali galimiz yetdi degani yo'q. Eslab o'tish joiz, viloyatlarda metan zapravkalarining faoliyatiga noyabr oxirida, poytaxt Toshkentda esa dekabr oyi boshida cheklov o'rnatilgan edi. 4 yanvarga qadar zapravkalar soat tonggi 5 dan soat kechki 5 qadar xizmat ko'rsatib kelayotgandi. Rasmiylar o'shanda kechga tomon gaz iste'molining ortishini hisobga olgan holda birinchi navbatda aholi va ijtimoiy obyektlarni tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida zapravkalar faoliyati cheklanayotganini ma'lum qilishgandi. Energetika vazirligi BBC'ga taqdim etgan ma'lumotlarda avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchalari yoki zapravkalarning gaz ta'minoti to'liq ichki resurslardan qoplanishi, zapravkalarning gaz iste'moli esa mamlakatdagi umumiy gaz iste'molining 9%ni tashkil etishi haqida so'z boradi. O'zbekistonda avtomobillar va aholining ko'payishi ortidan yoqilg'iga bo'lgan ehtiyojni ta'minlash maqsadida avtomashinalarni ommaviy tarzda suyultirilgan va siqilgan gazda harakatlanishga moslash ishlari 2000-yillar o'rtalarida boshlangan edi. 2007 yilda Vazirlar Mahkamasi bu ishni jadallashtirishga mo'ljallangan qaror ham qabul qilgandi. Rasmiy raqamlarga tayanilsa, 2007-2009 yillar davomida atigi 106 ming mashina siqilgan hamda suyultirilgan gazda yurishga o'tkazilgan bo'lsa, 2010-2016 yillar davomida siqilgan gazda harakatlanuvchi avtomashinalar soni qariyb 400% ortib, 2018 yilda mamlakatdagi avtomobillarning deyarli
60% tabiiy gazda harakatlangan. Zapravkalar faoliyatining cheklanishi qancha avtomobil sohiblariga daxl qilishi mumkinligini tasavvur qilish uchun mamlakatdagi mashinalar soniga nazar tashlash kifoya. 2020 yil fevral oyi holatiga ko'ra O'zbekistonda ro'yxatga o'tkazilgan avtomashinalar soni 3 milliondan oshib ketgan. Ayni vaqtda rasmiylar tirikchiligi shaxsiy mashinasi bilan bog'liq haydovchilarga qanday yordam berishi yoki gazda yuruvchi mashina egalari yoqilg'ining muqobil manbalari bilan ta'minlanishi yoki yo'qligini izohlamaganlar. Mamlakatda o'tgan yaqin yillar davomida zapravkalar gaz ta'minotidan uzib qo'yilishi yoki gaz limiti kamaytirilishi ortidan turna qator navbatlar yuzaga kelishi aytilar, ammo rasmiylar cheklovlar o'rnatilgani to'g'risidagi xabarlarni rad etib kelardi. 2019 yilning noyabr oyida metan zapravkada soatlab navbat kutishdan norozi bo'lgan sirdaryolik haydovchilar poytaxtga olib boruvchi magistral yo'lni yopib qo'yishgandi.